Boshida para beryapti deb o'ylagandim. Keyin ochib ko'rsam, hozir. Mana buni beribdi. Avtohalokatim haqida xabaring bor-ku, ha? Ha. Biz to'qnashgan mashina shu deb o'ylayapman. 2 yil avval bir avtohalokat bo'lgan. O'sha paytda men sabab bir oila jabr ko'rgan. Keyin bilsam yosh bolasi ham bor. Rano, yaxshimisan? Rano. Kira olamizmi? Tinchlikmi? Ol, suv ichib ol. Nima bo'ldi? Ha. Tinchlik. Yuring. O'sha bolani o'limida o'zimni ayblayman. Xo'sh, Qosimga nima dedingki, u shu ahvolda chiqib ketdi? To'g'risini aytsam, o'zim ham bilolmadim. So'zlar ichimdan qaynab kelaverdi. Menimcha bu hislat menga onamdan o'tgan bo'lsa kerak. Endi oying tanimayman-u, lekin senda voizlik san'ati bor. Menimcha Qosim o'sha dalillarni ichki ishlarga bermoqchi ekanlik. Ha, lekin foydasi yo'q baribir. Sen hozir shuni Ashrafdan olib chiqqin. Ha, o'zi shuning uchun keldik-ku, Izzat. Rano, mazang yaxshimi? Homiladorligimga ozgina mazam qochyapti shekilli. Yo'q, homiladormisan? Nega shuni baxtliroq aytmading? Juda ham xursand qilding odamni. Menga qara, shu mashina egasi bo'lishi mumkinmi? Nega mumkin deyapsan? O'sha paytda to'g'risi xushim o'zimda emas edi. Bolamni quchoqlab o'tirganimda yonimizdan bir oq mashina o'tib ketgandi. Bu o'sha mashinami yo'qmi bilmadim-u. Lekin o'sha paytda yonimizdan o'tib ketgan mashina aniq bizni mashina bilan to'qnashib ketgan. Buni aniq bilaman. Bu o'sha mashina bo'lmasa nima qilasan egasini xavotirga qo'yib? Sen yaxshisi Ashraf bilan gaplash. To'g'ri aytasan. Bekordan bekorga birovga tuhmat qilmay yana. Hozir Ashraf bilan ko'rishaman. Yaxshi. Halima, men bir joyga borib kelishim kerak. Tinchlikmi? Qozim akam bilan ko'rishim kerak. Ahvoling yaxshimi? Keyin yana ko'rishamiz, xo'pmi? Ha, yaxshiman. Xo'p, sog' bo'l. Yaxshi qol. O'zim tashlab qo'yaymi? Yo'q, yo'q, shart emas. Ovora bo'lma. Xo'p. O'g'lim topildi. Kecha seni ham bezovta qildim, xafa bo'lmaysan. Yo'q. Nega xafa bo'laman? Qiziqmisiz? Negadir kayfiyatingiz yo'qmi? Tinchlikmi? Tinchlik. Lola haqda aytgandimi? Birinchi ayolim. Aytgandingiz. O'sha qaytib kelibdi. O'zicha menga qarshi bir nima laqib yuribdi. Menimcha sizga meni yordamim kerak. O'zing tushungan yo'lsanda. Lekin men sizga yordam bera olmayman. Yo'q. Shunaqa degin. Kecha uyingizga borganimda menga nima degandingiz? A? Bu oddiy ish emas. Qamalib ketishim mumkin. Dunyoni qaytishini qarang. Kecha oldingizda xuddi men ham shunday o'tirgandim. Men senga yalinayotganim yo'q. Buyruq beryapman. Agar men qamalsam, seni o'sha klinikaga ham ketadi. Undan keyin Koreyada o'qiyotgan o'g'lingdan kim xabar olib turadi? Shularni o'ylayapsanmi? Nima qilishim kerak? Shu rozi bo'lganingda menga juda ham yoqib ketasanda. O'shanga yaqin dugona bo'lishingni xohlayman. Bor yo'qshimi? Yo'q. Buni o'zi emas. Agar menga qarshi biror bir ish qiladigan bo'lsa, meni ogohlantirasan. Agar men bilmay qolib, menga nimadir bo'ladigan bo'lsa, aybdorlar ichida
Sen ham bo'lasan. Roziman. Ha, aytgancha, sizdan 2 kun oldin pul so'ragandim, u nima bo'ldi? Bugun Xurshid uyinga olib beradi. Yaxshi. O'zingiz qachon kelasiz uyga? Mana bu chekilishlar salkamaysin. Keyin biror-bir joyga ketamiz. Menga o'sha Hojir haqida ozgina ma'lumot bera olasizmi? Xullas, u ayol. Ko'zmi kim rostdan ham qotilmikan? Yo'q. Yaxshisi bu narsani o'zlaridan so'rayman. Ashraf bu narsani tayiga yetgan ekan. Ko'zmi kimga qarshi biror ish qilishi mumkin. Ashraf keldi, mosqib ko'raychi, balki tushunar. Xurshid, ana va Lolaning dalillarini menga tez top ber. Hozir juda ham zarur. Tezlash. Tez topish kerak shuni. Haligi tezroq bo'l. O'zicha. Haligi o'zicha meni yiqitmoqchi bo'lyapti. Shu uslubda oldimga kelyaptimi? Demak, menga qarshi biror-bir ish qilishi ham mumkin. Tushunyapsanmi? O'tirma, tezroq topgin. Tezroq bo'l. Qozim, bitta muammo bor. Qanaqa muammo? O'sha dalillar menda emas. Ularni o'g'irlab ketishdi. Nima? Nima deyapsan, ey? Toming ketganmi seni? Lekin men bilaman uni kim o'g'irlaganini. Kim? Ana u Jamol bor-u, ana o'sha o'g'irlagan. Qozim, menga ozgina vaqt bergin. Topaman uni. Topasan. Topasan ham. Tushundingmi? Topaman. Agar o'sha hujjatni topmasang, meni o'rnimga sen o'tirasan. Tushundingmi? Qozim, ozgina vaqt bergin, topaman. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Yo'qol. Yetdovdir. Shu kamida, ya, shu kamida. Shu mana omonatingiz. Mayli, asosiysi qo'limda-yu. Xullas, hammasi juda yaxshi bo'ldi. Rahmat sizga. Juda ham ajoyib ayol ekansiz. Nega? Nima siz hozir Kozimni mana shu holatga achchig'i chiqib, alami keladi deb o'ylayapsizmi? Bilasizmi, u meni erim edi. Uni har qanday holatda, qanday holga tushuna, juda yaxshi bilaman. Lekin bilasizmi, aynan bu holatda birinchi marta ko'rishim. U ayni paytda meni hayotidan chiqarishi uchun hamma narsaga tayyor. Lekin bilasizmi, men uni hayotga qaytarish uchun harakat qilmayapman aslida. Uni barbod qilish uchun harakat qilyapman. To'g'ri. Men ham Kozimdan sizchalik nafratlanaman. Sizdan bir iltimosim bor. Xo'sh. Kozimdan bir muddat chekinib tura olasizmi? Tushunmadim. Endi meni galim demoqchimisiz? Shunaqa desa ham bo'ladi. Nima qilmoqchisiz? Bir narsa o'ylab qo'yganman, lekin uni sizga hozir ayta olmayman. Ya'ni ikkingiz bir bo'lib, til biriktirib. Yo'q, yo'q, unaqa o'ylamang. Men ikki dunyoda ham u bilan do'stlasha olmayman. Ammo lekin siz bilan do'stlashaman. Men sizga do'st bo'lishim mumkin, lekin unga munofiq bo'laman. Bu nima degani? Bu degani do'stmi, dushmanmi? Umuman bilib bo'lmaydigan odam. Oldingizda turadi. Sizni maqtaydi. Ikki qadam uzoqlashsangiz, ustingizdan shunaqangi bir tuhmatlarni yog'diradiki, xullas munofiqlik juda ham yomon xislat. Lekin bilasizmi, sizga bu xislat yarashmas ekan. To'g'ri, lekin hozir Kozimni yomonligini ochish uchun biroz munofiq bo'lib turish menimcha xalaqit bermaydi.
Yok. Ko'plikda gapirmang. Menga unaqa narsa kerakmas. O'zi qaysi tanishim kelsa, har doim o'zim kutib olaman. Sen ham yaqinimsan-da. Juda yaqinlashib ketma. Do'stimiz xolos. Hozircha mayli. Lekin keyin bo'ldi qil. O'zingga yarashadigan gapni gapir. Mashinang qayerda? Ana turibdi. Anu shalla qoping ko'rinmaydi? U mendan oldin kelib bo'lgan. Yaxshi. Abba, şu adam beni hiç hem yalgız koymaydı de. Kim? Singlim. Patla. Etibariz üçün uşa hocayiniz. Meni akam boladı. Aka. Aka can, assalamu aleykum. Aka can, siz soğunup gettim ku. Nima xursandmas mısınız? Ey bereket topkur, adam var aldım da korma yapsam, salam bir. Assalamu aleykum. Aleyküm assalam. Ha, bu masam boshqa safar gaplashamiz. Ha, men bor uzr. Ha, kuzatish shart emas. Uyalmaysam charos. Men undan tap etib tushib qolgandek kirib kelishingni qara. Odam bor-ku oldimda. Tappalab kirib kelmasdan sal ozgina sabr qilib tursang bo'ladi-yu, o'tir. Nima xohlaysan men hayotimda? Sizlarni menga maqtashgani uchun ishonyapman. Bo'ldi aka, ishonchingizni oqlaymiz. Qachondan ish boshlasak bo'ladi? Xohlasanglar bugundan. Bo'ldi, boshlaymiz. Ertadan boshlasak bo'ladimi aka? Menga qara, nimaga ertaga deyapsan? Uyni hal qilishimiz kerak-ku. Aytib ham qo'yishimiz kerak. Mayli yigitlar. Unda kechqurun ko'rishaylik. Yana hammasini tushuntirib o'taman. Ungacha kelishib olasizlar. Mayli, rahmat aka, unda xabarlashamiz. Mayli, yaxshi yetib olinglar. Mayli. Salomat bo'linglar. Menga qara, yurdi. Xo'p. Xo'sh, Maryam qayerda? Maryam uyga ketdi. Menga gapingiz yo'qmi aka? Xo'p, nimani gaplashing kelyapti hozir men bilan? Kop-katta qiz. Aka, nima haqida gaplashamiz? Qani, hozir hamma ishimni tashlayman-da, sen bilan gaplashib o'tiraman mana bu yerda. Charos. Nima kelganimizdan xursandmasmisiz? Juda ham xursandman. O'tdi xursandman. Sizlar kelishingizdan oldin men otamga qo'ng'iroq qilganman. Aytganman, otajon, meni qizlaringizga enagalik qilishga vaqtim yo'q deganman. Tushunyapsanmi shuni? Mana bu yerga o'tirib olganingni qara, kop-katta qiz bo'lib. Masalalarga qaraymi yo mana bu yerdagi ishlarimni qilaman? Aka, iltimos. Nima aka? Men hozir bunga telefon qilaman, keladilar, sizlarga qaraydilar xullas, o'zlar. Bo'ldi, to'g'ri. Shart emas. Sizlarga enaga kerak. Buvimga allaqachon telefon qilib olganmiz. Ertangning kelarkanlar. Baraka topsin. Xavotir olmang, sizga umuman og'irligimiz tushmaydi, aka. Faqat shu haligi bor-ku? Haligindangilaringchi, bu og'irligi. Aka. Bu og'irligi tushadigan narsa emas, ha? Bu ha? Ko'ynaklarim kamayib ketgan, olishim kerak. Ha, seni ko'ynaklaring kam, juda ham kam seni ko'ynaklar. Xo'jayin kiryapman. Kirdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charos, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zingiz qanaqasiz? Yaxshi, rahmat. Komi yaxshi yuribdimi? Komini bilmadim-ku, komila yaxshi. Salom eting. Said. Xo'p, charosni uyga tashlab qo'y. Uygami? Ha. Xo'p bo'ladi. O'zim ketaveraman, shart emas. Yaxshi ishlaylar. Yo. Yo. Xo'jayin, nima gap o'zi? Tinchlikmi? Ha? Tinchlikmi? Xursand ko'rinasan? Ashraf juda ajoyib yigit ekan. Hazilkash. Bilasanmi, u bilan anchadan beri tanishdik, gaplashamiz. O'zi, yaqinni tanishding-ku. Qanaqasiga bunaqa bo'lishi mumkin? Izza, sen bunaqa narsalarni bilmaysan. To'g'ri, bilmayman. Chunki erkak kishiman. Ha, aytgancha, bugun mehmonxonadagi oxirgi kunimiz, bilasan-a? Jamol qayerda yuribdi? Telefon qil. Bir uy topsin. Hozir. Qo'ng'iroq qilaman. Ketdingmi? Ketdik. Nima kerakki bordi, og'ayni? Nima kerakki bordi? Doim shunaqa qilasan, bilasanmi? Bugundan boshlasang nima qildi, bugundan? Uyni o'zing ham hal qilib kelaverarding. Xo'jayinga aytmasang ket bo'lmaydi-ku, Mahmud. O'zingdan o'zing yo'q bo'lib ketsang. Seni. Bo'pti-ku, tez-tez gap ko'paytirmaylik, ish hal qilaylik. Kozim, hujjatlar haqida aniqladim. Nimani aniqlading? Uni Jamol emas.
Hacer degen ayol o'g'irlagan ekan. Lekin u ayolni kimligini bila olmadi. Nimaga kulyapsan? Xurshid. O'sha Hojar meni birinchi ayolim Lola bo'ladi. Seni laqmaligingni deb u o'ziga qarshi dalillarni o'g'irladi. Endi bizni qo'limizda unga qarshi birorta ham dalil yo'q. Yo'q, tushunyapsanmi? Nimasi kulguli? Nima qilay unda, yig'laymi? Oshna, o'sha advokatni qayerdan bo'lsa ham top. Yana gaplash. O'zing gaplash. Shu bir hafta ichida dalillar meni qo'limda bo'lishi kerak. Bo'ldi. Men bir ilojini qilaman. Ilojini qilma. Imkonini top. Xurshid. O'o, nima qilib tursan? Ha. Bo'ldi. Gaplashamiz. Shahzod. Ha. Mana, rahmat olib kelib qo'yganing uchun. Nima qilgan edi? Olib qo'y pulingni. Kechqurun ko'rishamizmi? Nima? Shunaqa bir ziqin odamlar ekan-a, pas. Ha, gapirma. Pulni Tohir aka oladi-da. Bizga bermadi-yu. Mahmud, qayerga boramiz? Hey. Nima qilasan, hurmatingni to'kib? Ko'rmayapsanmi? Seni unutib yuborgan-ku. Boshqa bola bilan turibdi. Mariam, to'xta. Sen hozir noto'g'ri narsani ko'rding. Yo'q, nimaga? Men to'ppa to'g'ri narsani ko'rdim. Hech bo'lmaganda begona odam bilan bo'lganda ham aylaydi. Endi meni tinch qo'ying. To'xta, Mariam. Meni eshit. O'zingni bos, jinnilik qilmagin. Menga bir martagina imkon ber, bir marta. Men senga hammasini isbotlab beraman. Bunaqa shirin gaplaringizni borib, opamga aytasiz. Xo'p. Mariam. Shahzodmi? Mahmudni ko'rding senga xiyonat qilganini. U nima qilyapti bu yerda? Kiring. O'rtoq boshliq. Ashraf Aliyev haqida ma'lumotlar. Serjant Hasanovga ayting, darvozani oldiga chiqsin. Xo'p. Men qara. Mariam necha yil deganda keldi O'zbekistonga? Ya, necha yil emas. O'zi o'tgan yil ketgandi. Shu bir o'zi begona davlatga ketganiga hayron qolaman-da shu qizni. Bu yerda otasi bor edi. Bir o'zi emas edi. Xo'p, nima qilmoqchisan? Qaytarmoqchimisan uni? Ha? Nima qildi? Seni unutib ham yuborgandir. Ko'rding-ku yana boshqasi bilan. Kerak bo'lsa, uni ham unutadi. Mariam? Ha? Uydamisan? Ha, uydaman. Nega baland gapirmaysan, Mariam? Namcha baqirasan? Oy, charchab ketdim. Nima ish qilib charchading? Akam oldilariga bordim. Pul so'radingmi yana? Ha, yana nima so'rayman boshqa? Alo, assalomu alaykum dadajon. Yetib keldinglarmi? Ha, yetib keldik. Charostam shu yerdami? Ha, shu yerda yotibdi. Qizim, men bu uylar bilan gaplashdim. Ertaga sizlarni yoningizga boradi. Bo'pti dadajon, xavotir olmaymizdan. Biz yaxshimiz. Mayli qizim, sog' bo'l. Xo'p. Bo'pti, mayli. Ha, buvim kelar ekanlar. Ha, buvim kelar ekanlar.
Ha, mayli. Shampuning qayerda? Xonamda. Yaxshi olaman. Menga qara. Labay. Men bu yozuvni sal tepara yozsalaring o'lamidilaring-a? Haligi ko'zlaring qayerda senlarni? Qarab yozmadilaring-ma? Ye, assalomu alaykum keney. Keling. Men sizni keney emasman. Men Ashrafni yoniga olib chiqing. Uzr keney. Yuring. Xo'jayim bezovta qilmadimmi? Bezovta qilding, Said. Qaliroq gaplashamiz. Haliro, meni vaqtim yo'q. Ye, Rano? Ke, xush kelibsan. O'tir. Said, sen chiqib tur. Ha? Xo'p. Oldingizga dardimni aytgani kelganim yo'q. Xo'p, mayli. Nimani aytgani kelgan bo'lsang ham o'tir, gaplashamiz. Ke. Sizga bitta iltimosim bor. Bemalol. Sen uchun qo'limdan kelmaydigan ish bormi? Qo'lingizdan kelganini qipsiz. Tushunmadim. Nima qilman? Halimaga bergan konvertlaringizda erimning mashinasining rasmlari bor ekan. Sizdan iltimos. Erimning aybi bormi, yo'qmi? Buni bilmayman. Lekin baribir meni erim. Agar meni sevsangiz, meni baxtli bo'lishimni xohlasangiz, oilamni buzmang. Buning iloji yo'q. Agar jinoyat qilgan bo'lsa, u jazosini olish kerak-da. Uni Halimaga qanaqa aloqasi bor, undan xabarim yo'q-u. Lekin seni bu iltimosingni bajara olmayman. Halima sizni oldingizga keladi. Biror bahona toping. Agar bu ishni tagiga yetsa, men yana... Nima yana? Nima yana? Ikkinchi marta bu dardni ko'tara olmayman. Ashrafa keldimiz. Meni yana qiynamang. O'zimdan o'tganini o'zim bilib turibman. Rano. Seni tushunib turibman. Mendan yaxshi o'g'ri chiqargan. Ya, hakene. Tinchlikmi? Rano. Aniq shu yer ekanmi? Ha, kechimizni oldim. Bir marta kelgandik-ku. Xullas, yigitlar, mana shu joy. Mazza qilib ishlasanglar bo'ladi. Yaxshi aka, menga ma'qul. Yoqdi. Ha. Yangi tovarlar qachon keladi? Shu 1-2 kunda kelib qoladi. Ha, aka, anu bergan pulingiz oylik hisobidanmi yoki? Yo'q, u qarzga. Ishlab oylikdan berib boraverasizlar. Tushunmadim aka. Bir oyda nech pul bo'ladi o'zi? Endi bu o'zingizlarga bog'liq. Qancha kiyim sotsanglar, shuncha yaxshi. Xo'sh, yaxshi yetib keldinglarmi? Sen qalaysan, Maryam, yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Yuring, xolajon, uyga boramiz. Qiziqmisan? Xolam uyga bormaydilar. Agar borganlarida o'zim olib ketgan bo'lardim. Mayli, biror kun vaqt topib borarman. Dadang yaxshimi? Ha, yaxshilar. Sizga salom aytvordilar. Menga-ya? Meni juda ham yomon ko'radigan inson menga salom yo'llabdimi? G'alati emasmi? Biroy kiyim sotmasang nima bo'ladi? Ha, unda keyingi oy sotiladi. Mayli aka, biz bir bo'lmasa maslahatlashib ko'raylik. Magaziningiz yo'qdi, zo'r. Lekin buni yurg'izish ham bor-da. Siz aytayotgan narsa bizga sal to'g'ri kelmayapti-da. Mayli, unda o'zingizlar bilasizlar. Xola, nega akam bilan hech ham chiqishmaysiz?
İyi, bilmadım. Ashrafni to'yidan oldin men chet elga chiqib ketgandim, bilasizlar. O'sha meni yomon ko'rib qolgan. Bilmayman, men haqimda qanaqadir gumonda yuribdimi? Ha, ajrashib ham ketdilar xola. Eshitdim. Mayli, sizlarni o'zim yarashtirib qo'yaman. Xola ham ikkinchi ona hisoblanadi. Ularni sizdan xafa bo'lishlari noto'g'ri. Ha nima? Noto'g'ri gapirdim. Yo, to'g'ri gapirding. To'g'ri. Maryam, bilasanmi? Yaxshisi akam bilan xolam o'rtasiga tushma. Nega? Qo'yur, buni o'ziga yarash sababi bor. Xo'p, menga ham ayt o'sha sabablarni. O'sha akamni to'yiga kelmaganliklarimi? Yo'q. Faqat o'mas. Nima bo'lmasam, meni ham bilishga haqqim bor-ku. Akamga hozir xolam bilan ko'rishganimizni ham aytma. Bo'lmasam juda qattiq gap eshitamiz. Buni bilaman. Lekin shuncha vaqt ichida yarash bo'lmaganlarga hayronman. Men xolamni tushunaman. Lekin akamni hech qachon tushunmayman. Bo'pti, yura qol tez. Men esa hech qaysi biringlarni tushunolmayman. Ha, İzzat aka. Eshitaman. Jamol, uy topdingmi? Hozir o'sha yerdaman, topdim aka. Yaxshi, bir soatlarda o'sha yerda bo'lamiz. Xo'p bo'ladi aka, xo'p. Bo'pti. Topdim. Ha, o'sha yerda ekan. Nimani o'ylayapsan yana? Ashraf nima dedi senga o'zi? Bir muddat Kozimga yaqinlashmay turing dedi. Nega unaqa dedi? O'ylab qo'ygan qandaydir bir o'yini bor ekan. Obbo, yo'g'e. Nima bo'lishi mumkin? Shu bola qanaqadir shubhalida. Nega unaqa deb o'ylaysan? Endi bitta narsa. Aslida o'zi o'yin qilib yurish yaxshi emas. Dushmanmisan, ochiqchasi dushman bo'l. Dangalimsan, dangalcha gapirish kerak-da. Menga shu narsa yoqadi. Agar sen ham uni holatida bo'lganingda, shunaqa ish qilgan bo'larding, Izzat. Balki. Lekin men juda ham unchalikka bormasdim. Eshitaman, go'zal. Ashraf, men tayyorman. Nimaga tayyorsiz? Biz ko'rishimiz kerakmidi? Ashraf. Hazirlashdim. Hozir chiqib ketyapman. Xo'p, bo'pti. Ye, bormasinlar boyvacha. Ha, bu tuppa tuzuk oshpaz ekansan-ku, a? O'zim ko'p yolg'iz bo'lganman-da, aka, shunga. Hamma meni yechib tashla. O'g'il bola senga yarashmaydi. Aka, kim kir bo'ladi-da? Ye, sen ovqat qilyapsan yo yer chopyapsanmi? Izzat aka. Siz ham yolg'izsiz-ku, a? Lekin menga ovqat qilib berishadi. Senga o'xshab, men uni taqib olib ovqat qilmayman. Menda ham bor edi. Shunaqalar. Kelaman deganingizga chaqirmadim. Bormi shu odam? Unda olib kelish kerak edi. Bormi shunaqasi? Chaqir. Bo'ldi. Aka. O'zi kecha qayergadir yo'q bo'lib qoldingiz-ku. Endi. Izzat, qaravar. Hozir. Bo'pti, keyinroq gaplashamiz. Ovqating yaxshiroq pishir. Assalomu alaykum. Kelinglar xizmat.
Menga Ashraf Aliyev kerak. Ular hozirgina tushib ketdilar, ko'rmadinglarmi? Nega ona qarayapsiz? To'g'risini aytyapman sizga. Tushuntirganning foydasi yo'q. Yo, siz tushunmadingiz. Ular hozirgina chiqib ketdilar. Uchrashuvlari bor edi. Qayerga? To'g'risi bundan xabarim yo'q. Marhamat. Endi ishondingizmi yo'qligiga? Siz chiqib turavering. Xo'p. Eshitaman, Halima. Rano, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Tinchlikmi, nima gap? Ashrafni uyini manzili senda bormidi, Halima? Ashraf ishxonangda aniqlolmadingmi? Shuni menga tashlab qo'y. Aniqlashga vaqtim bo'lmadi. Xo'p. Agar ishxonasidan topmasam, uyidan topaman. O'zingiz bilasiz. Bo'ldi. Hozir yetib boramiz. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Birinchi ishxonaga boraylik, chaqirishyapti. Yaxshi. Qani ketdik? Ketdik. Yo'q. Agar Ashraf shunaqa degan bo'lsa qo'ya qol. Bir muddat chekinishni ham bilish kerak odam. Nimalar deyapsan? Bekor uyda o'tiramanmi? Sen yaxshisi Zafar qaytarish yo'llarini o'yla. Senga bitta yaxshi advokat kerak. Ha, to'g'ri aytasan. Meni bu yerda tanishlarim yo'q. Lekin Nargizning bir tanish advokati bor. Yaxshi ishlaydi deganda. Yaxshi. Unda ertaga borib o'tib kel. Ovqat tayyor bo'ldi, siz o'raymi? Ha, suzaver. Qo'lingdan bir ovqat yeylikchi. Ha. Ovqatdan keyin Jamol bilan bizga bir ruxsat bersang, bir joyga borib kelardik. Tavba, kep katta odam bo'lib mendan ruxsat so'raysanmi? Ha, endi. Ha, bor? Bo'pti. Yura qol. Maryam. Telefoning qani, berib tur. Zaryadkada turibdi, tegma. Hozir. Bir narsani o'tkazib oling. Charoz tegma dedim-ku. Faqat o'zingni o'ylaysan. Maryam. Ozroq zaryad olsin. Qara pastga qara. Dadangam telefon qilyaptilar. Ha, Kozim aka. Qayerdasizlar? Mana uydan chiqib ketyapmiz. Zafar yurib ketdik. Ha. Xo'sh, qayerga boramiz? O'sha menga yoqqan joy bor-ku. Yaxshi, kelaveringlar. Men shu yerda bo'laman. Xo'p, mayli. Yur o'g'lim. Nimaga keldingiz? Yaxshimisan? Yaxshi yetib keldingmi? Shuni so'rashga keldingizmi? Yo'q, faqat buni emas. Nimaga menga buni qimomla qilyapsan? Hali ham unutmadingmi deyman o'sha voqeani? Qilar ishni qilib qo'yib, hali ham unutmadingmi deyapsizmi? Menga qarang, Mahmud aka. Meni noto'g'ri o'ylayapsiz. Men aldanadigan qizlardan emasman. Maryam, menga bitta imkon bergin, agar menga ishonsang. Yo'q. Hech qachon. Siz menga juda og'ir zarba berdingiz. Siz va Maryam shundoq ajralib ketavermaymiz-ku? Qanday xiyonat qilgan bo'lsangiz, shunday ajralib ketamiz. Boshqa kelmang. Akam bilib qolsa yaxshi bo'lmaydi. Maryam,
Maryam? Ya sen mi deyin? Maryam kanı? Maryam'ı ne maklasan? Bana men geldim ku? Mahmut, cüdayım gelişken yigit sana. Cinnim sen, senin yigitim an ku? Ne maklattı? Sınıftaşım sen ku? Mahmut, yürü içkerede oturamız. İki üç madde çıralı yapırken mi ne doğru düşünüm sen? Doğrusun ayet akol. Beni yoktırasan ku? Yoktırardım. Bir payetle. Lekin senini görgenimden keyin. Lesan bu senin anca çıralı yok. Ham soddi. Hama gaplarım iş ona da. Bu bilen onu koklagenimce alda olaman demok ki sende ha? Anımı bubdi. Lekin bilesan mı? Sende Maryam'da yok bir narsa bor. Hoş ne meyken? Qayerga boramiz? Ranoga yoqadigan bir joy bor edi o'sha yerga. Ranoga yoqadi. Meni olib borasizmi? Sizga ham yoqadi u joy, xavotir olmang. Ha, mayli, boraylikchi. Aytgancha, Rano bilan ko'rishdinglarmi? Ha, ko'rishdik. Lekin gaplarimni birontasiga ishonmadi. Balki ishonarli gapirmagandirsiz. Chunki men ishondim-ku. Siz Kozimni tanimaganingiz uchun ishondingiz. Yo bo'lsa Kozim uchun oldimga kelgan. Tushunmadim. Bugun bilasizmi, ajoyib ish bo'ldi. Qanaqa ish ekan? Rano bilan ikki marta ko'rishdik. İkincisi Rano'nun o'zi oldimga keldi. O'zi uchun emas albatta, Kozim uchun kelgan. Hech narsaga tushunmadim. Men ham sizga hozir bu narsani tushuntirib bera olmayman, juda chalkash vaziyat. Siz shunda Rano'dan butunlay voz kechdingizmi? To'g'risi men uni orzu qilayotganim yo'q. Chunki u kimnidir hayotidagi odam. Bir ikki harakat qilib ko'raman. Agar o'shanda ham Rano Kozimni tanlayversa, men ortga chekinishga majbur bo'laman. Siz Rano'ni o'ylab shu ishni qilyapsizmi yoki boshqa maqsaddami? Agar Rano Kozim bilan ajrashib ketib, menga qayrilib qaramasa ham mayli. Lekin unaqa zolimni qo'lida yashaganidan yashamagani yaxshi. Ha, tushunarli. Maryam, orqangdan uygacham kepti. Nima, endi uni kechirmoqchimasmisan? Opa, bu gapni hamma gapirsa ham sen gapirmagin. Xo'p, bu nima deganing? Bor chiqqan xonamdan. Telefoning. Charos. Ha. Senda umuman vijdon degan narsa yo'q. Bilasanmi? İch o'g'lim, suvdan. Men hozir kelaman. Qayoqqa? Bugun juda bosh og'rig'i kun bo'ldi. Zafarni oldi ichmayman-ku. Mayli, ko'p ichmang. Ha. Hormay, viski. Marhamat. Shu yer Maranoga yoqqan joy? Ha, shu yer. Yoqmadimi? Yo, Ranoni dedi bor ekan. Albatta dedi bor, dedi bo'lmaganini meni tanlarmidi. Qani ketdik. Siz kiravering, men hozir. Yaxshi tanlov, Kozim Zokirov. Men ham har doim shuni sizdan ichardim. Siz meni taniysizmi?
Men sizni taniyman. Siz faqat meni nomimni eshitgansiz, xolos. Qayerdan eshitgan ekanman? Xurshid degan yordamchi bilan gaplashgandik. Mehmonxona masalasida. Bugun menejerim aytib qoldi. Auksionda yutqizgan ekansiz. Shunaqa. Men qarang. Sizda laz bormi o'zi? O'sha menejeringiz meni yutishimni aytgandi. Lekin qayerdandir bir ayol kelib. Ha, bilaman. Nohaqlik bo'ldi. Lekin buni to'g'riladim. Xavotir olmang, u ayol mendan hech qachon hech narsa ola olmaydi. Bu bilan hali sotmaganman demoqchimisiz? Bilasizmi, Qozimjon? Necha yildan beri shu mehmonxonaga ko'z tikib yurganingizni bilaman. Men bu gapim bilan, men bu mehmonxonani sizga sotaman demoqchiman. O'g'lim, hozir dadangga chaqaloq to'g'risida aytamiz. Xursand bo'lsalar kerak. Albatta xursand bo'ladilar. Kechirasiz, hali buyurtma bermadinglar-a? Yo'q, xo'jayinim tashqariga chiqib ketgandilar. Hozir kelsinlar, xo'p? Xo'p. Xo'p, rahmat sizga. O'g'lim, sen o'tirib tur, men hozir kelaman, xo'p? Xo'p. Menga hozir naqd pul juda ham kerak. O'zi sotish niyatim yo'q edi. Naqd deganingizga ishonib, u ayol bilan kelishuvni bekor qildim. Mayli, agar bu yerda biror bir o'yin bo'lmayotgan bo'lsa, men roziman. Qachon rasmiylashtiramiz? Rasmiylashtirishdan oldin bir odamni ko'ndirishimiz kerak bo'ladi. U juda ham qaysar va jahldor odam. O'zim ko'ndiraman. Kimni ko'ndirish kerak? Odamni. Yaxshi. Meni ular bilan uchrashtirib qo'yasizmi? Mayli. Faqat ertaga bafurja o'tirib, ko'rishib gaplashsak bo'ladimi? Bo'ladi. Yaxshi. Tanishganimdan xursandman. Ismim Ashraf. Men ham xursandman. To'g'risi, siz bilan bunaqa tanishaman deb o'ylamagandim. Odamni o'zi aslida qidirib yurgandim. Nega qidirasiz u odamni? Akajon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Malikam, malikam. Yaxshi yetib keldinglarmi? Yaxshi, rahmat. Uchinchi savol. Nega aynan shu mashina? Bitta-bitta bersangiz bo'lmaydi shu savollaringizni. Yana savolingiz bormi? Bor. Akamga qachon javob berasiz? Sizni? Men tanladim. Men tanlagan inson yomon bo'lish kerak emas. Hozirgina akamni olib ketishdi deyapman senga. Seni darding nima o'zi?